400 ming so'm sotgan eshiklarimizni 230 ming so'mdan qilib beramiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Mana qurilish qilayotganlarga va olib sotanlarga bomba aksiyamiz bor. 90 ga 1,90, 90 ga 2 metrli, 90 ga 2 yo'lli, 70 ga 2 yo'lli eshiklarimiz bor, 70 ga 1,90 li eshiklarimiz bor. 70 li eshiklarimizni 400 ming so'm sotgan eshiklarimizni 230 ming so'mdan qilib beramiz. Eshiklarimizni 550 ming sotganmiz, 350 ming so'mdan qilib beramiz. Biz 650 ming sotganmiz, 480 ming so'mdan qilib beramiz. Yog'och eshiklarimiz, tabiiy yog'och, 3D li eshiklarimiz bor, shifon eshiklarimiz bor, MDF shifon eshiklarimiz bor. Eshik ikkita yakka qanotli eshik, bular ham 08 dan bo'lgan, bularni ham kelishilgan holatda aksiya qilib chiroyli qilib beramiz. Hayit ayyomi bilan bir hafta davomida chiroyli скидка da qilib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Biz sahifamizga obuna bo'linglar, biz qilayotgan ishlarni qo'llab-quvvatlab, like bosib turinglar.